Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayxalsi kuzatib borayotganlar, reklama asosida yana bitta uyni video obzorini qilib beraman. Yashnobod tumanida joylashgan 12 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadrati 200 kvadrat metr. 4 ta xonadan iborat. Ko'rib turgan joyda mana darvozaxona. Mashina qo'yishga bemalol parkovkadan muammo yo'q. Bu uyning ko'rinishi va bu joyda hovli. Demek darvozaxonadan kirganda o'ng tarafda katta hovli tushgan. Mana hovlini ko'rinishi mevali daraxtlar juda ham ko'p, o'ri, gilos chiroyli qilib gullar ekib qo'yilgan landshaftni dizayn va bu joyda basen. Kattagina basen, basenning razmeri 10x4.5. Navest tagida dam olish uchun mana skameykalar qo'yilgan. Basenning ko'rinishi va shu joyda yana letni kuxni joylashgan. Ko'rsataman, letnik kuxnalarni. Ikkita tapchan qo'yilgan va stol. Endi uy ichiga kiramiz. Joylarda 3ta sanuzel bor, 4ta xonadan iborat. Bu joyda prixoshka. Kupeyni shkaflari yasatilgan. Va xonalarni joylash tartibi. O'ng tarafda oshxona, chap tarafda zal va yotoqxona. Kuxnadan boshlaymiz. Bu joyda zal joylashgan. Zallar razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Patalog balandligi 3 metr 30 santimetr. Joyda spalniya komnata joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda umumiy yuvinish xonasi, dushli variant. Va ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida o'zini sanuzeli bor. Va umumiy hojatxona. Demak, bu joyda oshxona, zal va 3ta spalniya komnata, umumiy 4ta xona bo'ldi. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr, 12 sotu maydon. Yer maydoni aniqrog'i letni kuxna, basen. Bu uyga qiziqganlar bo'lsa, telefon raqamini yozib qo'yamiz, bemalol shu raqamga murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.